Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube muxlislari. Mana uzum hozir yetishdi. Boshladik mana bu uzumimizning nomi Abitar, kishmish Abitar degan uzum. Danagi yo'q uzum. Sifati ham zo'r uzum. Danaksiz uzum deyiladi. Buni hozir mana ekishni mana boshlayapmiz. Joyini birinchi ekish oldi. Amopos savsani atrofiga sepib, buni ekayotganda paketini qirqib kamerani yaqinroq olib kelingan. Mana shunday qilib ekilib to'proqni qilib ozroqqa amoposlarni sepib ekiladi bu Abitar uzumimiz. Atrofiga suv sepib, tez-tez sug'orib suv sepib turish kerak ko'chatni. Shunday qilib salgina bosib qisib qo'yilsa, shamol kirmasligi uchun. Obuna bo'lmagan do'stlar, obuna tugmachasini bosib qo'yingizlar. Yoqqan nima bo'lsa, bir dona laykni bosib qo'yishni unutmangizlar do'stlar. Shunday yangiliklar yanada chiqaveradi. Bo'pti demaymiz, yana videolar qo'yilguncha